Ma'lum ki so'nggi paytda respublikamiz avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish maqsadida bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Biroq ayrim hamyurtlarimiz o'z hayoti va sog'lig'iga e'tiborsiz bo'lishyapti. Hududlarda profilaktik tadbirlar o'tkazilishiga qaramay fuqarolar hamon o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, yo'l yoqasida savdo-sotiq bilan shug'ullanishyapti. Vobkent va Buxoro tumanlari hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega M37 avtomobil yo'lida o'tkazilgan reyd davomida aholi tomonidan xavfsizlik qoidalariga zid ravishda noqonuniy savdo qilish holatlari aniqlandi. Bunday xavfli vaziyat keltirib chiqaruvchi harakatlar haydovchilarning ko'plab e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Ana shularni inobatga olgan holda viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari, viloyat sanitariya, epidemiologiya, osoyishtalik va jamoat salomatligi boshqarmasi inspektorlari va soliq inspeksiyasi vakillaridan iborat guruhlar tashkil etilib, avtomobil yo'lida noqonuniy savdo qilayotgan fuqarolar bilan profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. Soliq inspeksiyasi xodimlari tomonidan qonunchilikda belgilangan tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, ushbu savdo nuqtalari faoliyatiga chek qo'yildi. Yo'l yoqalarida savdo sotiq qilish bu muammoning bir tomoni. Yana bu bilan sotuvchilar o'zlarini hamda xarid qilish ilinjida to'xtagan haydovchi va yo'lovchilarning hayotini xavf ostiga qo'yishyapti. Biroq masalaning yana bir jihati borki, bu sotilayotgan mahsulotlarning sifati sanitariya qoidalariga qay darajada javob berishi. E'tibor bergan bo'lsangiz, shu kunlarda katta magistral yo'l yoqalarida muzqaymoqlar sotish ham anchagina ommalashdi. Ushbu mahsulotlarning ishlab chiqarilgan sanasi, yaroqlilik muddati haqida ma'lumotlar yo'q. Profilaktik tadbirlar davomida yo'l yoqalarida turli meva va sabzavotlar ham sanitariya talablariga zid ravishda sotilayotganligi ma'lum bo'ldi. Albatta, yuqoridagi tadbirlar kelgusida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olishga xizmat qilishi shubhasiz.